Voy, keldiniz mi? Singlim, bir necha kun bo'ldi. Siz ba'zi xizmatlarga kirishmayapsiz. Qarsam, ko'nglingiz bahli parishon. Biror g'amandishingiz bor deklar. Men sizning haringizdek nima andishingiz bo'lsa, tatimay aytaveraman. Men bir mazgil kallamni aram aldirib kelishni o'ylayapdim. Menga ruxsat qilsangiz. Men bir mazgil boshqa yerga berib kallamni aram aldirib kelsam. Bo'ldi, qo'shilim. Biroq bu masalani hal qilishning yo'li emas. Deganlaringiz o'rinliq edi. Mashundoq bo'lsin, cho'qim yaxshi bo'lib qolaman. Men sizga ozg'ini ko'ndim. Tatinmay el. Ko'nginingizga rahmat edi. Siz yaxshi qiz. Ishlaringiz cho'qim yaxshi bo'lib ketadi. Men sizga ishonaman. Rahmat. Ketimanda prendjidin, vizdanın kini.